Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda bizni kuzatib turgan YouTube olami. Sizlar bilan Usta Muhriddin, aziz tomoshabinlar. Mana shu bugungi ishimiz fasadimizni 3D haqida bo'ladi. Shu fasad ishlari 3D formatdagisi. Mana hozir ko'ryapsizlar, ish jarayonlari olib borilyapti. Shu o'z ustalar, mutaxassislar tomonidan nimalari mana ish jarayonlari olib borilyapti. Xudo xolasa mana bitgandan keyin ham kichkinagina video rolik qilib tayyorlaymiz. Xudo xolasa hammasini olib mana kam-kam olib borganman. 3D formatda bo'lgan fasad ishlarini siz aziz tomoshabinlarga taklif etamiz. Xo'p, aziz tomoshabinlar, kanalimizda birinchi bo'lsangiz, kanalimizga podpisatsiya tugmasini bosib, videolarimiz keng tarqalishi uchun bitta like, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangizlar, xudo xolasa bundan keyingi chiqargan videoroliklarimizni birinchilardan tomosha qilasizlar. Mana aziz tomoshabinlar, hozir ko'rgan joyingizda fasad ishi mana bitdi. Bitgandan keyin borib mana videorolik tayyorlab, chiroyli qilib oldim. Mana 3D formatda bo'lgan fasad ishlarini siz aziz tomoshabinlarga taklif etamiz. Mana sokullarga shunaqa kafel yopishtirilgan. Kafellar ham mana juda ham ajoyib. Va mana fasad ishlarimiz 3D formatda bo'lgan fasad ishlarimiz. Biron bir xizmatlar bo'lsa, bemalol telefon qilaverasiz aziz tomoshabinlar. Mana fasad ko'ryapsizlar, shunaqa urilgan juda ham ajoyib fasad ishlari. Biron bir xizmatlar bo'lsa aziz tomoshabinlar, bemalol telefon qilaverasizlar. Biz doimo xizmatdamiz. Fasad ishlari bo'yicha tunikafon, pol, patolog, eshik, deraza va romlar, mebel sohasiga atdelka, hamma sohaga ustalarimiz bor. Hamma sohaga ustalar bor. Xudo xolasa biron bir xizmatlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz doimo xizmatdamiz aziz tomoshabinlar. Hozir ichkarilarini ko'rsatamiz. Mana bu ko'cha tomonimiz, baland tomoni kroshka bo'lgan, pastki tomoni shu yangi dizaynlarda bo'lib, fasad ishlarini qilindi. Mana tunikafon ishlarini ham shu o'zimiz ustalarimiz qilishgan, juda ham ajoyib ustalarimiz. Xo'p, mana darvozaxonalarimiz, tunikafonlari polni bitgan, fasad ishlari polni bitgan, xudo xolasa. Mana tunikafon ishlari. Mana aziz tomoshabinlar, ko'ryapsizlar, tunikafon ishlari, fasad ishlari bo'yicha bemalol murojaat qilaverasizlar. Biz doimo xizmatdamiz. Mana shunaqa yangi dizayndagi bo'lgan fasad ishlarini qildirmoqchi bo'lsangizlar, albatta murojaat qilingizlar. Mana Tojikiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Hozir narx-navolarini aytib o'tamiz. Shu 65 so'mdan boshlanadi hozirgi kunda. Keyin baland bo'lib ketavergan fasoniga qarab, ana shu fasonlar 75 somon, 80 somondan to'g'ri keladi. Nimaki bu 3D ishlar juda ham qiyin, ishlari qiyin bo'lgani uchun narxlari qimmatroq. Atak prostoylari mana aytaman 65 somondan boshlanadi. Hamma material o'zimizdan bo'lsa. Hozir endi material ham oshib ketyapti. Borgan sari material oshib ketyapti. O'shanga narx-navosi o'ynab turadi yana. O'sha telefon qilsangizlar, xudo xolasa albatta chiroyli qilib ishimizni sifatiga, kaliti sifatiga javob berib albatta qilib beramiz shunaqa ishlarni. Xo'p, mana shu ishimiz mana Ash nohiyasida bo'lgan, 22 lik qishlog'ida, o'zimizning qishlog'imizda bo'lgan bu 22 likda. Xo'p, mana videoni oxirigacha tomosha qilsangizlar, kechqurun olingan video syomka qilinganlari ham bor. Ko'cha tomonlari yana svitlari bilan juda ham ajoyib bo'lgan. Mana endi shu o'zlari qilishibdi, shu vodopatchani mana ko'rasizlar hozir. Mana vodopatchani shu o'zlari qilishibdi, juda ham chiroyli o'tdi lekin mana. Endi kechqurun yaqib qo'ysangizlar, ularda choy poy ichib, misol nima qilib o'tirsangiz ham dam olasizlar. Shunaqa bo'ladi. Xo'p, biron bir xizmatlar bo'lsa aziz tomoshabinlar, doimo biz xizmatdamiz. Siz aziz tomoshabinlar uchun Tojikiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana ko'ryapsizlar, Versace gullar bilan taglarida juda ham ajoyib mana fasad ishlarimiz. Yangicha dizaynda, yangicha stilda qilinayotgan ishlarimiz ana shular bo'ladi hozirgi kunda. Mana ko'ryapsizlar. Bu fasol yangi fasonda bo'ldi bu. Endi chiqdi bu fasollarni biz endi urdik. Mana hop bir oymi bo'ldi buni urilganiga. Meni vaqtim bo'lmadi shu borib syomka qilib naqib qo'yishga. Ana shu ishimiz mana Opponliq, o'sha Oppon qishlog'idan ustalarimiz Dilmurod usta, Dilmurod akamiz, endi tengdoshimiz, do'stim deb gapiraman albatta. Dilmurod do'stimiz tomonidan ash fasad ishlarini olib borib, mana tugatib berishdi. Juda ham ajoyib ishlari Dilmurodjonni, mana ko'ryapsizlar. Ishlari hammasi sifatli, kачество, hammasi yaxshi.
Oppon qishlog'idan ustalarimiz, ana shu ustalarimiz mana Oppon qishlog'idan juda ham ajoyib qilib urishgan, juda ham chiroyli. Mana tunkafonni ham shu o'zimizning qishloqdagi ustalar urishgan, Bahrom aka urilganlar buni. Usta Bahrom aka o'zimizning qishloqdan usta akamiz ham. Fasad ishlarini o'sha Oppondagi do'stimiz Dilmurodjon tomonidan mana shu fasad ishi qilindi. Biron bir xizmatlar bo'lsa, albatta bemalol murojaat qilishingiz mumkin, aziz tomoshabinlar. Biz doimo xizmatdamiz. Telefon qilsangizlar, xudo xolasa yana narx-navolarni kelishtirib, albatta skidka qilib beramiz, arzonroq qilib. Ya'ni endi hozir narx-navolar oshib ketayotganligi uchun sal narxlarimiz ko'tarilgan, albatta. O'shanga nima qilmaysizlar. Oldingi videoroliklarida 55 so'm, 60 so'm degandim. Endi hozir bu videoni 3 oy 4 oy bo'ldi qo'yganimizga, 3 oy 4 oy orasida ancha narxlar o'zgarib ketdi. Hozir boshqa bozorda ham materiallar oshib ketdi. Xo'p, aziz tomoshabinlar, shu Usta Muhriddin kanalidan uzoqlashmangizlar. Doimo Usta Muhriddin bilan birga bo'lingizlar. Xudo xolasa albatta sog'lik, omonlik hech birimizni tark etmasin. Shu musofirda yurgan akalarimiz, ukalarimiz, opalarimiz, singillarimiz doimo sog'-salomat bo'lsin. Mana bu kechqurun olingan video roligimiz, o'sha video syomkamiz, buni kechqurun olganmiz. Shu kechqurundan mana svitlarni ko'ryapsizlar, o'sha nimalarni tashlangan, podsvetkalarni. Juda ham chiroyli bo'lgan. Xo'p, aziz tomoshabinlar, doimo sog' omon bo'lingizlar. Xudo xolasa yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Doimo sog'lik, omonlik hech birimizni tark etmasin. Doimo sog' salomat bo'lingizlar.